To'rasan-da. Yana bitta diss yozing, ko'rasan-da. Ko'cha tilida aytganda, boraverasenda. Zo'ringni qo'shib ol, rapda yanchaman. Ijodda sanlardan katta anchaman. Yiqilmadim, turmadim, yurdim qanchama. Man uchun bir soniya, sanga qancha vaqt. Bitta klip olsam, unutilib ketasan. Garmoniyam orasida yutilib ketasan. Endi qandoq disimni qutulib ketasan. Bu harakatingni qil, unutilib ketasan. Sani barabala bo'ldi, adashadi bil. Peshonangga keyingisi deb qadashadi bil. Sanga yarashadi bil. Vechni onlayn bo'lib, paytingga vechni. Bas kelolmay o'lish. Ko'rmadi bizni qancha inson, yo'qotdi yana qancha inson. Yurganida hali sevgi izhor, bu uchun bir minorga nizo. Topilmadi bir sifatli inson, ko'rmadi bizni qancha inson, yo'qotildi yana qancha inson, bu uchun bir minorga nizo. Yo'q, baribir tushunmadim. Rapda o'z san'atini ko'rsatish kerak bo'lsa, lekin rap san'at qatorida hisoblanmasa, bundan tashqari rap janri muzika sohasiga kiradi. O'zi nima haqida gaplashyapmiz? Hayotda tupoylar ko'p. Mana yana bittasi bizga dis otdi. Endi qo'lidan kelgancha u dismas edi deb inkor qilmoqchi. Ko'tini qissa jimlik, yana dis yozsa yana javobini oladi. Men perfeksionistman, hali beri X tushmagan. Bu kosmik axlatda обратно kosmosga uchirib yuborish payti keldi. Это будто бы кусок сероводорода, которого не даровал по городам, которого найдешь. Yana xrestomatiya, yana simfoniya. Balki tushunganlar ko'pdir, a tem более. Lekin disk klassikadan yiroq bu simvoliya. Lekin hatto tabiat ham oldi bu yil volya. Balki halovatim yo'qdir, balki yuragimda o'qdir, balki bu vaziyatimdan faqat sani ko'ngling to'qdir. No, mani halovatim bu sani deb yo'q emas. Yuragimda qolgan o'qam bu san otgan o'q emas. Qancha masofalar kezdim har soha va har ma'noda. Bebaho deb belgilandi azatligim asl ma'noda. San ma'noda, ancha pastda san ma'noda, sal ma'noda. Tushunmasang bu gapimni gapirdim kasal ma'noda. Balki bahona qilarsan, barmoq uchida yozgandim. Sandaqalarni ko'raverish unisini ham sezgandim. Har ikkinchi san bilan versus xohlasa lo'q ekansan. Qani menga duxing yetsa, dux yetmaydi no'x ekansan. Versus qilib yalinmadim, ittaraman deb gapirdim. Yangi chaqiriqni kutma, men seni davno chaqirdim. Hattoki disinga parda tortmasdan aytishga qo'rqding. Keyin bu dismas edi deb o'zingni o'zing yoqding. Kim ahmoq qilmoqchisan? O'zi nima demoqchisan? Nimaga barini boshlab qo'yib vaziyatdan qochmoqchisan? Meni yosh bola dedingmi? Boshqa gapni so'ylamasdan. Senga yosh bola tashasa, demak san dastoyn emassan. Gapirganding o'ylamasdan, javob ber ko'tga o'ylamasdan. PR uchun farosatdan kechding, omma qoylamasman. Maslahat berurmaganman, ukalikka moylamasman. Yaxshiyamki san kriza bilan bitta oilamasman. Sirli berilgan efir, yig'ilganda reski bal. Bitta man ko'rindim barbod qilinganda festival. Bilmadim bu rejamida yoki oltin tasodifmi? Nima deb atay? Yulduzlik yoki oddiy xazon debmi? Maqtanish odatim yo'q, shunchaki qildim javob. Saboq bermoqchi eding, lekin men senga berdim saboq. Agar gaplarim yoqmasa borimda yasharibsiz. Hayron bo'lmang, shunchaki rap olamiga xush kelibsiz. Menda fanat asli bor, menda fanat qasri bor. Ko'pchiramman bor o'zingga boshqa san'at asrab ol. Da eplasang obro', da eplasang PR. Sizlagan nima, sansiraganni sansirab ol. Yoningdagi reperlarga ishonmagan nasti bil. Minor bilan raqobatda hattoki san pastda bil. Sani ko'targan odamni sotganingni bilmasdim. Balki gapirish noto'g'ri, balki meni ishim emasdi. Shunchaki yozdim kuplet, maqtanmadim san bisman. Lekin maqtangan bo'lardim pianist, programmistman. Bizni farqimiz emas, yosh kichik kattami? San bilan meni farqim, men so'zimda kattami? Mendan qidirguncha ayb, ovozing boricha ayt. O'ylashingcha kelib sandan qidirdimmi hayb? Beozor sevgi farasni sindirishdan nima kayf? Ko'zimga qon to'lsa sevgi farishtada nima ayb? Balki ilgari qilgansan kimlar bilandir battle, lekin ishon formendan chiqarib yuboribdi bu ta'til. Yo'qman hali ham zo'r deb tashqaridan aytsa til, lekin hamma ko'rdi umrbodga ekan bu ta'til. Bu satr endi ancha o'ylanib xulosa qil. Rapda olishmoqchi bo'lsang bil o'yinni toza qil. San qilolmading comeback, o'xshatolmading tanbeh. Yozmanglar deb nolimasdan yo'qmaganiga spam ber. Eshitmasanglar ham mayli, qo'rqoqlarni gapi. Eshitmasang ham eshi, mana bu meni gapim. Nimaga yangilarga aytishadi arzimassan deb. Qani endi ko'ramiz ko'tarilaman san pastsan deb. Bahona qildi patsan deb, uruvinimni massan deb. Yana bittasi qochdi ojizman qani hassam deb. O'chganida uyga qaytardim bir shamolib. Qancha mani sevganlarni azoblardim shafqatsiz. Sevgidan foyda bo'lmaydi, o'tirganda ovqatsiz. Harakatlar befoyda, nur kutardik toqatsiz. Rohat neligini sezdik, qolganimizda rohatsiz. Bir paytlar kulishganda ustimdan reper emasdi, lekin muxlislarim hech biriga повод bermasdi. Bilmasdim dardi birlar asli katta kuchligini, tushunganlar falsafa, klassika, rep uchligini. Sez mahoratimni, axir yashadim man bezbaho. Nimalar qilsang ham mahol, asosiysi esda qol. Bezbaho, rep yozamiz, no comment, bezbaho. Haligacha kutamiz, muncha yoqmadi ezma qol. Gaplarimiz so'nggi yo'q, klapanimni ochmagan. Raqobatni boshladi, hamma biladi точно kim. Sevgi fazolaring alamli kunimga teng emas. Va hozirgi vaziyat bu sani foydangga emas. Esimda aytgan gaplarim atrofimdan tarqashgandi. Hatto qancha qizlar mani nohaq bo'lib qarg'ashgandi. Kimlarga alam qilgandi, man ijodda dam qilganim. Shuncha tiriklar turib, Betxovenni taniganim. Esimda Rossiyaga izlab yozgan edim-ku xat. 15-minutni aytmasimdan mani to'xtat. Go'yo qilaman sayohat, uzoq otilgan o'qda. Muz ustida turgandek muvozanatim yo'qda. Qancha угрожать qilishdi, qancha bo'ldi разборка lar. Har tomonlama sandan ham ustunroqlari bor qara. Qalbida yara odamni chiroyli qilar deyildi. Unda hayotga rahmat, u bizni chiroyli qildi. O'z yurtimda migrantdek yashagandim boriga. Sal bo'lsa yomg'ir yoki xursand bo'lib oq qoriga. O'zimni tutib biror marta yangi yilni zo'r kutgandek. Esimda do'stlarim bilan ajina bo'lib qo'rqitgandek. Eslagani kunlar ko'p, achingani kunlar ko'p. Tortishishga balovomi muxlislari kimda ko'p. Xayolda yutib qolasan, javoblar kutib qolasan. Ko'p dislashma, hatto mani stilimga o'tib qolasan. Sevgi dardiga chalingan reperlarni hozir bari. Qancha harakat qilishsa ham ichida mani orzu bari. Rozi bari muxlislarni bularni barini yo'q qilgani. Qarada kim qay tomonda balo bormi do'q qilgani. Balo bormi do'q qilgani. Yorqin fikr, yorqin jamiyat.